Hammaga salom, siz foydali us kanalini tomosha qilmoqdasiz. Mir Alisher Navoiy bobomiz haqida 15 ma'lumot, 10 hikmat va 1 rivoyat. Nizomiddin Mir Alisher 1441-yilning 9-fevralida Hirotning Bog'i Davlatxona mavzeyida Temuriylar xonadoniga yaqin bo'lgan davlat xizmatchisi G'iyosiddin Bahodir oilasida tavallud topganlar. Tarixchi Mirxon Ravzatus-Safo asarida yozishicha, Amir Alisherning bobosi Amir Temurning o'g'li Umar Shayx bilan imkdosh bo'lgan. Quyida e'tiboringizga Alisher Navoiy hayotiga taalluqli ma'lumotlarni taqdim qilamiz. Birinchisi, Navoiyning ilmga bo'lgan ishtiyoqi erta uyg'onib, 4 yoshida maktabda ta'lim ola boshlagan. Navoiy hazratlari 7 yoshida Faririddin Attorning Mantiqut Tayr asarini yoddan bilganlar. Ikkinchisi, 7 yoshli Nizomiddin Mir Alisher buyuk muhandisimiz Buxoriy hazratlarining 6000dan ziyod hadisi shariflarini yod bilganlar. Mir Alisher 7-8 yoshlaridan boshlab g'azallar yoza boshlagan. Uchinchisi, Alisher Navoiy Muqarrabi hazrati Sultoni Sulton hazratlarining eng yaqin kishisi degan unvonni olgan. Unvon Navoiyga davlatning barcha ishlariga aralashish huquqini bergan. To'rtinchisi, turkiy tilni qayta tirilgani Navoiyning ma'naviyatimiz uchun ulkan jasorati bo'lgan. Zahiriddin Muhammad Bobur turkiy til bila to'shir aytibdurlar. Hech kim oncha ko'p va xo'p aytqon emas deb yozsa, Husayn Boyqaro Mir Alisher turk tilining o'lik jasadiga masih nafasi ila jon ato etdi deb ta'kidlaganlar. Beshinchisi, Alisher Navoiy 15-16 yoshlarida ham turkiy ham forsiyda ijod qilganlar. Ikki tilni shoir sifatida tanilgan. Oltinchisi, Alisher Navoiy o'smirlik yillarida o'zi sevgan shoirlarning 50 ming baytdan ortiq she'rlarini yod bilganlar. Yettinchisi, Alisher Navoiy turkiy tilda yozgan she'rlariga Navoiy forsiy tildagi she'rlariga foniy deb taxallus qo'yadi. Shoirning forsiy she'rlar to'plami Devoni Foniy deb nomlangan. Sakkizinchisi, Navoiyning sevgilisi sifatida tasvirlanadigan Guli ismli faqat xalq og'zaki ijodida Navoiy haqidagi rivoyat va afsonalarda uchraydi xolos. Guli nomi Navoiyning hayoti haqida ma'lumot beruvchi yozma manbalarning hech birida uchramaydi. 9-inchisi, Navoiy asarlarida Farhod komil inson timsolidir. U bolaligidan ilmga chanqoq bo'ladi va bir marta o'qigani sira yodidan chiqmaydi. Farhod 15 yoshga yetganda hamma ilmlarni egallab bo'ladi. 10. Navoiy taxminan 18-19 yoshlarida Abdurahmon Jomiy bilan tanishadi. Jomiy uni ham farzand ham shogird sifatida qadrlaydi. Keyinchalik bu ikki ulug' shoir o'rtasidagi ustoz va shogirdlik munosabatlari yanada mustahkamlanib, ijodiy hamkorlikka aylanadi. 11-inchisi, Samarqand Navoiyning hayoti va ijodida muhim ahamiyat kasb etadi. Alisher Navoiy 1464-yilda Samarqandga keladi va bu yerda madrasada tahsil olib, ilm, fan, adabiyoti va san'ati bilan tanishadi. 12-inchisi, 1469-yili Navoiy do'sti Husayn Bayqaroning taxtga chiqishi munosabati bilan 90 baytdan iborat Hiloliya qasidasini yozadi. Hilol yangi chiqqan oy deganidir. 13-inchisi, Navoiy o'z jamg'armasi hisobidan Hirotda va butun Xoroson mamlakatida 300dan ortiq inshootlar qurdirgan. 14-inchisi, Alisher Navoiy 16ta adabiy janrda ijod qilgan. Navoiy turkiy tilidagi ilk hamsani 2 yil davomida yozadi. Dunyoning 64 tiliga tarjima qilingan bu asar 51 ming misradan ortiq. Shoirning lirik merosi umumiy hajmi 500 ming misradan ortiq. Xazoinul Maoni nomli 4 devon 1491-1498 yillarda jamlangan. 15-inchisi, Alisher Navoiy 1501-yil 3-yanvarda vafot etdi. Uni dafn etish chog'ida maydalab yomg'ir yog'ib turgan edi. Buni tarixchi Xondamir, hatto tabiat ham motam tutdi deya ta'riflagan. Biz tarixdagi bobokalonlarimiz kabi ilmli bo'lishimiz darkor. Agarda sizga kanalimiz yoqqan bo'lsa, unda videolarimizni tomosha qilishda davom eting. Bundanda qiziq ma'lumotlar, bundanda qiziq videolar hali oldinda. Kanalimizga a'zo bo'lishni unutmang.